tobora rivojlanib borayotgan erkin raqobat bozorida iste'molchilarning tanlash imkoniyati ham kengaydi. Ayniqsa, xizmat ko'rsatish sohasini o'z ichiga oluvchi moliya muassasalari mijozlarning talablaridan kelib chiqib xizmatlar turini kengaytirmoqda. Xususan, bu yo'nalishda Hamkorbank aksiyadorlik tijorat banki o'ziga xos tajribaga ega. Bank tomonidan aholiga sifatli, jahon standartlariga javob beruvchi yangicha tizim joriy qilingan. Buni Yunusobod tumanida joylashgan filial misolida ko'rish mumkin. Hamkorbank o'zining 30 yillik faoliyati davomida mijozlar manfaatini birinchi o'ringa qo'yib kelmoqda. Bank xizmat ko'rsatish sifatini nazorat qilishda butun dunyoda samarali hisoblangan. Sirli mijoz tadbirini muntazam ravishda o'tkazib kelmoqda. Shu o'rinda savol paydo bo'ladi. Sirli mijoz o'zi kim va u qay tariqa xizmat ko'rsatishga ta'sir eta oladi? Haftaning noma'lum kunlarida xizmat ko'rsatish sifatini tekshirish maqsadida mijoz sifatida hech kim tanimagan shaxs keladi va bu mijoz filialdagi ish jarayonlarini to'laqonli xolis baholaydi. Ta'kidlash joizki, ushbu baho nafaqat xodimning oylik ish haqi va rag'batlantirish, balkim filialning xizmat ko'rsatish borasidagi ko'rsatishlarga ham ta'sir etadi. Ayrim hollarda sirli mijoz sifatida nafaqat yangi mijoz, balkim bankning mavjud mijozlari ham yollanadi. Shuning uchun ham bankimizga kirib kelgan har bir mijozga, xoh u yangi bo'lsin, xoh u doimiy mijoz bo'lsin, barchasiga belgilangan tartibda sifatli xizmat ko'rsatishga otilganmiz. Sirli mijoz dasturi bu Bosh bank tomonidan amalga oshiriladi va barcha uchun juda maxfiy hisoblanadi. Yuqorida aytilgandek, xizmat ko'rsatish sifatini nazorat qilish mijozlarning o'ziga havola qilingan. Bankka tashrif buyurgan inson e'tiroz yoki takliflarini muassasa rahbariyatiga taqdim etish uchun barcha aloqa kanallari mavjud. Tashkil qilingan so'rovnomalar orqali esa xizmat ko'rsatishni yanada yaxshilashga qaratilgan tadbirlar ishlab chiqiladi. O'z navbatida xizmat ko'rsatish sifati borasida mijozlarning fikri bilan qiziqdik. Hamkorbank mijoz sifatida shuni aytishim mumkinki, boshqa banklardan ajralib turadi. O'zini ish faoliyati, sharoiti, taraflaridan ajralib turadi. Har doim ishim tushsa tezroq bitirishga yordam berishadi. Xodimlari ham juda ham xushmuomala. Har doim kelsam kulib kutib olishadi. Men ko'p bank bilan ishlaganman, lekin Hamkorbankning ish usuli, bizga yaratilayotgan qulayligi boshqa banklarga nisbatan ajralib turadi. Kirganimizda xodimlarning xushmuomalaligi, tabassumi, kelganimizda ishimiz vaqtida bitayotganidan juda xursandmiz. Ishxonamizda biz plastik kartochka ochamiz, xodimlarga hisob raqam hammasi vaqtida qilinadi. Qayd etish kerak, Hamkorbank mijozlar bilan doimiy aloqada bo'lish uchun murojaatlarni aloqa markazi, bank veb-sayti, Telegram bot va hukumat tomonidan tashkil etilgan virtual qabulxonalar orqali yo'llash imkoniyatlarini yaratgan. Moliya muassasasi xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshirish bo'yicha zamonaviy yechim va texnologiyalarni tatbiq etishda davom etadi.